Yonishini qaranglar, ajdarho bo'lib yotibdi, jigarlar, qaranglar. Турецкий pechkani mana o'zimiz ishlab chiqardik, inshaalloh. Olib sotishmas. Mana tutamaydi, sasimaydi, hidlanmaydi, угар bermaydi. Hozir shu, ya'ni ob havoda ifloslanganiga qarshi reyd qilishyapti-yu, xuddi o'shanaqa reydlardan ham o'tadi, birov жалоба qilmaydi. O'sha пожарный keladigan bo'lsa ham muammo bo'lmaydi, xudo xohlasa. 60 kvadratda isitadi. Bundan tashqari, расход i nima deganlar uchun, расход i mana bunaqangi granula bo'ladi, Rossiyadan keladi. Bu granulani kilosi 4000 so'm. Sirdaryoda, Toshkentda, Andijonda hamda Farg'onada granulasi bor, muammosi yo'q, inshaalloh. Bundan tashqari, bodom, pista yoki yong'oq, shunga o'xshagan danaklardan ham yoqsalang bo'ladi, o'ta ham эконом bo'ladi. Hattoki teplitsaga bo'ladigan bo'lsa, qo'yni go'ngini ham yoqsalang bo'ladi, jigarlar. 60 kvadrat isitadi. Teplitsa bo'ladigan bo'lsa, bir sutkagacha bo'ladi. Mana bunaqangi глушитель lari ham bor, jigarlar, aloqaga chiqaverasizlar.